Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana, YouTube kanalimizga yangiliklarimiz chiqdi. 800 kilolik pol kabina so'raganlarga, 1,5 tonnalik pol kabina so'raganlarga JMP firmasi original materiallari, kabinkalarda mana 1 tonnadan oshiq kabinkalarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar bemalol. O'rta Osiyoda, почти O'rta Osiyoda desak ham bo'laveradi. Birinchi qo'l biz, mana, ko'rishlaring mumkin, biz JMP firma bilan shartnomamiz juda ham katta. Magazinlarimizni bilasizlar, mana, katta, juda ham katta magazin. Hozir ichkarida remont ketib turgani uchun tashqariga baqa olib chiqib qo'yganmiz. Ish faoliyatlarimizni bemalol qilaverasizlar. Aloqalarga chiqaverasizlar. 99 530 11 77 telefon olasiz. Moshinacha so'raganlarga moshinachamiz vodiy ichida доставка lar qilib beramiz bemalol. To'liq zaryadda 150 kilometr bemalol yuradi. JMP so'raganlarga mana original material. Yoshi katta otaxon, onaxonlarga juda ham ajoyib skuterlar olib kelib qo'yganmiz. Juda ham qiziq bo'lgan narsalar, mana, ko'rishlaring mumkin ichkarida. Yana ham kimga kerak bo'lsa, ish faoliyatimizni hozir bu yerda qilib turibmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar mana. 1 tonnalik motorlarimiz ham bor. Ichkarida mana ish faoliyatida ba'da skuterlarimiz, mayda skuter so'raganlarga mayda skuterlarimiz ham bor. Benzinli so'raganlarga ham benzinlilar bor. Alp motorlar so'ragan benzinlilarimiz ham bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Akkumulyatorlar ham mana bor. Shunday videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar YouTube kanalimizga.